Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Nezerite. Do'stlar, bugungi videoda Bedrock Minecraft uchun top 5 mod videosini olamiz. Bu modlar tasodifiy tanlanmayapti. Men video qo'ygandim va o'zingizga kerakli va yoqqan modni yozib keting. Men uni topib, sizlarga ma'lumot berib, uni yuklashni o'rgataman deb yozgandim. Shundan eng ko'p like yiqqan 5 ta modni tanlab oldim va ular haqida hozir ma'lumot beraman va uni yuklashni ham o'rgatib o'taman. Qani unda ketdik. Siz like bosib obuna bo'lib qo'ying, men boshladim. Birinchi mod gigant moblar haqida bo'ladi. Bu modni mening obunachim yozgan edi. Bu mod haqida hozir qisqacha ma'lumot beraman. Bu modni yuklasangiz har xil sizga bunday narsalar qo'shadi va har xil qilichlar 15 uronli, 14, 21, 8, 8 va 18 uronli qilichlar. Va sizlar bu gigant modlardan tashqari bularni urushtirsangiz ham bo'ladi. Bular 4 xil rangda va ko'k, sariq, yashil va qizil ranglarda. Bular hammasi bir-biri bilan urushadi. Qizilga sariq va bular har biri bir xil. Masalan, buni ko'k rangdagini birinchisi va qizil rangdagini birinchisini oldim. Va ularni qo'ysam aslida ular bir xil, lekin bir-biri bilan urushadi. Chunki rangiga qarab bu battle va bu ular bilan urushadi, yashillar va sariqlar. Va qizil qo'ysam, qizil ham urushib ketadi. Va bular urushadiganlardan tashqari ham yana bor. Bu yotoqqa kirib pastga tushsangiz, bu yerda har xil kallalar bor. Va biroz pastroqqa tushsangiz, bu yerda ham har xil tuxumlar bor. Bu tuxumlarni olib siz qo'yib ko'rishingiz mumkin. Creeper, barda. Lekin bular bir-biri bilan urushmaydi. Aksincha, yayib tashlaydi. Buning galami kuchliga o'xshab ko'rinyapti. Warden baribir legenda. To'g'rimi? Va ko'rib turganingizdek shunday. Menimcha kerakli ma'lumotlarni berdim. Va oxirida yuklashni ham ko'rsataman. Faqat yetib qolmang. Va unda men ikkinchi modga o'taman. Va do'stlar, ikkinchi mod bu daraja oshgani sari jon ko'payib boradi. Ko'rib turganimizdek, chekkada jonimiz yarimtagina va bizni darajamiz oshsa ko'payib boradi. Bu cheksiz davom etadi. Va bu haqida ma'lumot o'zi ko'p emas. Shunchaki daraja oshgani sari jon ko'payib boradi. Uchinchi modga o'tib ketsak ham bo'laveradi, chunki bu haqida ma'lumot o'zi juda kam. Shunchaki mod. Do'stlar, va uchinchi mod. Bu modni o'zim qo'shdim. Shunchaki menga yoqqani uchun sizga ham yoqsa kerak. Bu villagerlar va pillagerlarni yangicha ko'rinishlari bor va ular ko'chalarda spawn bo'ladi va qishloqlarga ham hujum qiladi. Va qishloqdagi pillagerlar ular qishloqni himoya qilishadi. Xullas, bir-biri bilan urushadi. Ularning tuxumlari ham bor. Masalan, kemalari, arbaletlar, har xillari bor. Bularni hammasini ko'rsatmayman, o'zingiz yuklasangiz ko'rib olishingiz mumkin. Bu bizga cheksiz jon effektini berib turadi. Va villagerlarning kemasi bu yerda suzib keladi, qishloqlarning yonida suv bo'lsa. Bu juda kuchli. Va bu shuncha arbalet, bu yerda otsangiz bo'ladi. Ot arava. Va hozir bu villagerlar va villagerlarga qarshi urushadi, mana ko'rib turganingizdek. Boshqa joyga boraylik, kemadagilar. Mana ko'chada ham o'zlari spawn bo'lishibdi. Mana. Va bular bir-biri bilan urushyapti. Kapitanga qarshi villagerlar. Va bularni o'ldirsangiz har xil yangicha qurol, izmirod, temir, rudalar beradi. Kuchayish juda oson. Va bu o'yindan tashqari ularni kichkina uychalari ham bo'ladi ko'chalarda. Bu yerga tushsangiz sandiqlar, sandiqlarning ichida 1-2 narsa topishingiz ham mumkin. Totem, izmirod. Xullas shunday. Bu mod sizga yoqadi degan umiddaman. Va unda 4-modga ham o'tsak bo'ladi. 4-mod esa boshqalarga aylanish, boshqa moblarga aylanish. Masalan, biz hozir tovuqqa aylanamiz. Tovuqni ustiga ezib turdik va yonimizdan shunday sariq narsalar chiqadi va o'tirib turib biror joyga ezib tursak, shunday menyu ochiladi va biz ezgan barcha moblarga aylana olamiz. Hozir esa men survivalda ko'rsatib beraman. Mana ko'rib turganingizdek bizni jonimiz 2 donagina va bizga pat effektini berdi, chunki tovuq tepadan yiqilsa sekin tushadi va biz molga ham aylanishimiz mumkin. Menimcha bo'ldi. Va mol ham chiqdi. Endi biroz jonimiz ko'paydi, chunki biz molga aylanib qoldik. Va biz bu mod bilan Ender Dragonga ham, Wardenga ham, Wizerga ham aylanishimiz mumkin. Hozir Wardenga aylanib ko'ramiz. Hozir Wardenni olamiz va Wardenga aylanamiz. Endi ko'ramiz, Wardenning joni nechta deb o'ylaysiz? Bu jonni qarang to'lishini. Biz hatto Warden bilan ham urushishimiz mumkin. Lekin men yutqazib qo'ydim Wardenga qarshi. Axir men ham Warden edim-ku. Endi topib olsak bo'ldi. Va bu yerdan surib yuboramiz. Warden kuchli ekan yoki biz Wardenning to'liq qobiliyatlarini olmadik. Ha mayli, xullas shunaqa gaplar va biz oxirgi modga ham yetib keldik. Mana oxirgisi 5-siga ham yetib keldik va bu qurollarni olib oldim. Bu qurollar mana bu yerda, o'qlarni esa bu yerda olishingiz mumkin. Menga o'qlar hozircha kerak emas. Ko'ramiz. Hozircha Golem olsakmi yo Warden? Golem yaxshiroq. Golemda birma-bir ularni kuchini tekshirib chiqamiz. Ancha kuchli ekan qurollar. Snayper esa 3 o'qda o'ldirdi. Va bu yerda mina ham bor. Buni ustiga chiqsangiz portlaydi. Agar golem chiqsa anchagina yomon. Bizda bomba ham bor. Bomba biroz kuchsiz ekan. Lekin tugasa bo'ladi. Va bizga bulardan tashqari kiyimlar ham qo'shilgan. Men kiyimlarni kiyib oldim va yangicha 2 xil kiyim. Va bu kiyimlarni kuchini hozir sinab ko'ramiz. Bitta joyga teshik teshib qo'ygandim, lekin bu yerda yugurish juda ham qiyin ekan. Boshlarim og'irligini hisobiga shekilli. Bitta mina bosib ko'ramiz, qancha jonimiz qoldi? Bor yo'g'i yarimta. Bomba esa bittagina jonimizni oldi. Hozir bitta chiqamiz va yerga sakrab ko'ramiz. Shuncha bomba otsam ham jonim hali ham juda ko'p. To'g'rirog'i 2,5ta. Va bu yerdan biz sakrab ko'ramiz. Lekin sakrashga juda kuchsizlik qilar ekan oyoq kiyim. Dara menimcha kuchsiz. Lekin baribir yaxshi mod ekan. Shuncha mehnatimni qadrlab, like bosib, obuna bo'lib qo'ying. Men shunday ko'proq shunday videolar chiqaraman va bunday shunchaki modlarni ma'lumotlar bilan aytib beraymi yoki modlar haqida videolar olsam yaxshiroqmi? Izohlarda yozib qoldiring. Va siz kutgan onlar yetib keldi. Men hozir bu modlarni yuklashni o'rgataman. Mening kanalimga kirsangiz, bu yerda shortslar, videolar bor. Bularni ko'rasiz, like bosasiz va bu yerda yanani ustiga bossangiz mod kanal chiqadi. Bu mod kanalga kirsangiz chiqadi. Ha, aytgancha, agar siz menga obuna bo'lmasangiz, bu mod kanal chiqmaydi. Birinchi obuna bo'lib, keyin kirib chiqasiz va essangiz meni Telegram mod kanalimga kiradi. Va kirgandan keyin mana birinchi mod, ikkinchi mod, uchinchi mod, to'rtinchi va beshinchi modlarni tashlab qo'yganman va videoni ham tashlab qo'yaman. Meni har bitta olgan videoyimdagi modlar va shu modlarni tashlab ketaman. Bu yerga ham obuna bo'lib qo'ying. Video foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib qo'ying. Va yana 100 ta bo'lganimizda biror xil 100 ta modga qarshi urushaman. Buni esingizdan chiqarmang. Va videolarni qanday shaklda olishimni ham aniq izohlarga yozib qoldiring. Shundaymi yoki videoga modni o'rnatib video qilib olaymi?